Zaporoj sotiladi. Holati ideal holatda. Mana 07 sotiladi, yili 2008-yil. Mana Samara sotiladi. Samara 09. Mana navorot qilingan 06 sotiladi. Mana 07 sotiladi, yili 2008-yil. 32 million so'm sotiladi. Aylanib ko'ramiz. Hamma joyi zo'r ekan. Hozir aylanib ko'ramiz, hamma joyi cho'tib turibdi ko'rinishi. Balonlari yangi. Bars balon qo'yilgan ekan. Salonni ko'ramiz, salon parda bor. Chiqol taqilgan. Rezinlari bor ekan. Salonni ko'rsak. Salon mana audio tizimi zo'ridan qo'yilgan. Bemalol telefonda ham gaplashsa bo'ladi. Mana buyog'i. Holati zo'r mashinani ichkarilaridan ham ko'rinishi. Unda ko'ringlar salonni. Salon yaxshi turibdi mashina. 32 million aytilyapti. Savdo nechi bo'ldi? 28. 28 ga berilmadi. Qayerdiki? Vaqtim chiqdi. Denovmi qayer? Denovdiki. Telefon nomerini ayt. 90. 90lik. 960. 960. 46. 46 60. Variant beradimi yo'qmi? Yo'q. Yo'q, barter barter soladi. Barterga yo'lsa bo'ladi. 07 sotiladi. Yili 2006-yil. 35 million aytilyapti. Rangi oq. Mana motor qismlari metan o'rnatilgan ekan. Motorlari radnoy. Balon yangi. Bars balon qo'yilgan. Aylanib ko'ramiz. Qo'l taqilgan. Bar qo'yilgan. Audio tizimi bor, sensorlik ekan. Savdo nechi bo'ldi aka? Savdo nechi bo'ldi? 35 nasiya degan. Ha, 30 million qolgan nasiya degan. 35 ga. Sizga 30 million savdo bo'ldi. 25 ini beraman, 5 ini nasiya deganda. Ha, sizga naqd bo'lish kerak. Naqd bo'lish kerak. O'sha savdoga berasiz. Beraman. Bo'ldi. Naqd bo'lsa. Qayerdiki? Angordiki. Angordiki. Telefon nomeringizni ayting. 94lik. 94lik. 463. 463. 5093. 5093. Mana Samara sotiladi. Samara 09. 20 million aytilyapti. 94-yili. Motor radnoy, o'ziniki. Hop, gaz balon o'rnatilgan? Trapan, ha? Trapan o'rnatilgan. Yon boshdan. Ko'rinishi balonlari yangi ekan. Aylanib ko'ramiz orqalari bilan. Orqani ochsak, orqalari zapaskan joyi qo'yilgan-a? Ha, tabletka gaz balon. Ha, tabletka gaz balon, mana chirmagan taylari. Endi salonda ham bu yerdan ko'ramiz. Saloni bor. Qadik chiqol. Chiqol o'ziniki taqish kerak. Hozir ko'ramiz. Magnitofon kenet qo'yilgan originaldan rushnoy korobka. Kolonkalari ham bor ekan. Video registratorni ham berib yuborasizlarmi qo'sh? Beramiz. Bir bir o'taltirib ko'rsatasizmi? Xolos. Bo'ladi. Savdo nechi bo'ldi?
Savda 16'ya vermedik. 16'ya vermedik. Variant beledim mi? Nakt mı? Nakt. Fakat nakt. Hayırdır ki? Boysun. Boysundur ki. Telefon numarı zaten. Telefon vermedik. Telefon numarı 94'li kod bulan 464 54 90. Şu rakamda bağlanırsınızlar. 06 satıladı. 84 yılıken 25 milyon aytılı yaptı. Tagları oldu kısmı. Set yakın yeniken falan oldu. 25 aytılı yaptı. Savda ne için böldü? Savda bugün yok ha? Balonları yengeyken. Açım var da mı? Çol takılgan, pardası var, rezeni var. Audio sistemi koyulgan. Salon fonu radnoy. Orsinansa yok, kamchiligim yok. Motor qanaqa? Motor 03 yangi qilingan. 03 yangi motor. Akkumulyator ham yangi ekan-a? Hammasi yangi, dinam statorgacha. Fonli yangi. Metan nechtalik? Metan 75. 75talik. Savdo bo'lmadi. Variant bo'ladimi yo'qmi? Yo'q. Variant bo'lmaydi. Na, qayerdiki? Sho'rchiniki. Telefon nomerini ayting. 91. 91lik. 908 66 66 96. 03 sotiladi. Yili necha edi? 81 yil. Motor 11 usul. Motori 11 usulini qilingan ekan. 35 million aytilyapti uni. Oldi faralari. Balonlari yangi ekan. Mana diskasi chetki diskga qo'yilgan. Navrot to'liq qilingan ekan. Mana motor, akkumulyatorlar yangi. Metan nechtalik? 75 talik metan. Beton shunga bo'lgan hamma joyi. Aylanib ko'ramiz. Shuni qaraganda o'zining balonlari ham chiroyli ko'rinib turibdi. Orqalari ham kino pishin ekan ochilishi. Mana metani, mana zapaskasi bu yerda turibdi. Taglari fonli shunga qilingan ekan hamma joyi. Hol takılgan, ana kımat rezinleri bor. Bar örnatılgan, mali burçak koyulgan, audio sistemi bor. Cobalt rol koyulgan. Motion çetki durdu. Kısa kıbatken de. 35 milyon aytil yaptı. Savda neçi böldü? Savda. Savda 32 bugün, 35. 32 savda bugün, variant böladı mı yok? Garanti yok ha. Kayardı ki akit. Den oldu maşinası. Telefon numarı zaten. 97'lik. 88'lik 550'lik 17.08. 88'lik 550'lik 17.08. Şu telefon klasılar. Yani Fonli navorot qilingan 07 sotiladi. Yili 2006 yil. 37 milyon aytilyapti. Aylanib ko'ramiz. Mana balonlari holati yaxshi turibdi, saka diskga. Motor qanaqa? 06 motor. Metan nechtalik? 65 talik metan, akkumulyatori ham yangi ekan. Yili ham 2006 yil. Mana metani, pastlarini ko'ramiz. 60% joyi radnoy turgan ekan. Orqa stoplar asosan navorot ichida bo'lgan. Pardasi bor, mana bu yoqlari polni bir xil svetda koja qilingan. Mana chiqollari ham pat svet bo'lgan. Poliga ham xuddi shunday rezinlarni ham qimmat qo'yilgan.
bar, Malibu richek, audio sistemi ham Pioneer eng oxirgilaridan. Mashina lekin chiroyli qilingan ekan. Mana fotologlari. Mana bu ham har xil svet yonadigan. Yaxshi qilingan qisqasi, pultlari bor. Mana bular, mana bularni ham ko'ringlar, Mers qo'yilgan. Savdo nechchi bo'ldi? 30 million. Variant bo'ladimi yo'q? Naqdga 30 ga berilmagan. Telefon nomeringizni ayting. 97. 97lik 786. 786 51 52. Qayerdiki? Uzundiki. Mana navorot qilingan 06 sotiladi. Yili 85-yil. 25 million aytilyapti. Motor qanday buni? 11 motor, propan o'rnatilgan. Balonlari ham sakadiskga qo'yilgan, balonlari yangi. Mana propan zapaskasi, taglari zanglamagan ham kerak bo'lsa, benzin bak. Yaqin ko'ramiz endi. Taroqlari ham zo'r qilingan. Salonni ko'ramiz. Salonda chixol taqilgan, bar o'rnatilgan. Orqada parda qo'yilgan. Pedallari ham yaxshi qilingan. Audio sistema bor. Bunda ham bu ham yaxshi mashina 25 million aytilyapti. Buni savdosi nechi bo'ldi? 22 ga berilmagan. Faqat naqdda bu ham. Uzundi mashinasi bu ham. Telefon nomerini qaytarib olasizmi? 97. 97lik 786. 51 52. Zaporoj sotiladi. Holati ideal holatda 10 million so'm aytilyapti. 91-yil ekan yili. Aylantirib ko'ramiz. Mana balonlari siliq bo'lib qolgan. Lekin yursa bo'ladi. Mana ustiga bagaji bor, zapaskasi ham bor ekan kerak bo'lsa. 2ta eshiklik. Mana bunaqa yuk orqaga olsa bo'ladi. Ilgichi bor ekan. Amak bu benzinde yürüttünmü, gaz balonda mı? Benzin ne işte rast kaldı 100 tane? Jübülü teni iyiydi, 7 iyiydi. 7 iyiydi ha? İçinde magnetofonu hem var iken bana. Magnetofonu hem var. 10 milyon kamı var mı? Cazman ağlarımı basa, gavlesi ama. Gavlesi böyle, savdu böyle mi neçi kadar? Bir mi geniz? Yok, bu el. Sotaman deb kelganimda o'g'lim mashina olaman deb kelgan men erga. Ha, agar bo'lsa sotib yuboraman deyapsiz-a? Bo'ldi, bo'ldi. Dedimga to'g'ri kelsa sotib. Ha, telefon nomeringizni ayting. Telefon nomeri 91lik. 91lik. Kodni bir boshqata. Necha? 91lik. 91lik. 232 58 51. Bir o'taltirib ko'rsating endi kameraga. U ana bitta deb o'taldi. Kerak bo'ladiganlar telefon qilib gaplashasizlar, variant yo'q, faqat naqdga sotiladi. Motor orqada.